Ey, брат, trubkani plita qo'y. Yigitlar chekishga chiqishdi. Keling, yangiliklarni gaplashamiz. Og'izdan chiqqan bu qorong'ilikni bo'laydi. Kimningdir ishlari balanga uchdi. Bunisiniki uyi bolalarga to'la. Senda ham shunday yaxshi edi-ku, u paydo bo'lmaguncha наоборот. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq. Voy, yosh qizaloq. Sezdirmay torayadi qafas. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq. Voy, yosh qizaloq. Qorong'uda uziladi lenta. Ey, ey, hammasi to'g'ri. Bu yong'indan emas, брат, bu atay yoqish. Yoshlikka faqat bir karra qarayman degandim, ammo bu tabassum ayni birinchi sevgi. Nozik tanasi yo'ldan o'zdirdi, chetga tortdi. Hidi xuddi oxirgi maktabdan avtosidaka. O'pishi cheki bo'lgandek Krim dengiziga sho'ngish, to'lqinlar olib ketadi, nima qilishni bilmaydi. Nima qilay? Shamolda ko'ylaklar hilpirar, yigitlar ish chekishga chiqishgan. Qani, брат, bu ermakni biz qil. Buni bilan hazillashma, oilangni yo'qotasan. Xotining surishtirib yurib bir qafas. Do'stlaring bilan ishlaring ham so'rib bo'yapti, lekin u tushunmaydi ko'zlar boshda faqat bitta sevgi. Наоборот. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq. Voy, yosh qizaloq. Sezdirmay torayadi qafas. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq. Voy, yosh qizaloq. Qorong'uda uziladi lenta. Butun yil yo'q bo'ldi. Oxiri xotini ajrashishga ariza berdi. O'g'ligadek bir kattaysan, tushunasan. Ammo javob eshit otan ekan. Oilani sharmanda qildi g'iybat har yoqda. Qo'l ushlashib yuribsan, masxara bozdik deyishadi. Qanday tushuntirasan ularga katta erkak bilan qayta birdan sevib qolsa nimalar bo'lishini? Na xotinga hatto bo'lgan sev bilan bir xillali uyga ko'chib, kamtar yashay boshladi. Ishlardan chiqdi, cho'ntaklar bo'shab qoldi. Hali butunlay cho'kmagan, ammo yaqin tub ko'rinib turibdi. Uni faqat pul uchun sevdi deb bo'lmaydi, lekin solidek maloyatga bekorchi emas. U jiddiy munosabatga tayyor emas, брат, eshitdingmi, u jiddiy munosabatga tayyor emas. O'shandan beri u go'yo muzlab qoldi. Ochiqda hammaga ko'rinib yashay olmaydi. Ko'taragidan shamol uvillaydi. Katta bir teshikdan o'tib, hayotda shunaqa o'zgarishlar bo'ladi, брат. Har bir podazdda o'z misollari bor. O'zingiz hukm qiling, u bilan nima qilasiz? Kechirasizmi yoki oliy jazo? Наоборот. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq. Voy, yosh qizaloq. Sezdirmay torayadi qafas. Voy, yosh qizaloq. Ey, yosh qizaloq.